Hamma salom o'rtoqlar, sizlar bilan Sherdor Gaming bolalar. Bugungi videomizda Driving, ya'ni sud degan o'yinni o'ynab maza qilib dam olishga harakat qilamiz bolalar. Qaranglar mana boshdan. Ana shu yerda turgan hamma zonalarni ochganman bolalar. Ana shular hammasini birma-bir o'ynab chiqamiz bolalar. Mana bu levelga qarasanglar pastda 15-level bo'lib turibdi. 15-levelga kelganmiz. Mashinalarni ko'rsatib o'tsam, 6 ta mashinam bor. Ben, Huk, mani eng yaxshi ko'rgan mashinam hammadan ko'ra. Hamma mashinadan ko'ra shuni ko'proq kuchaytirganman. Suji, Eun, Amor, Junki. Mana shu videoda UMG degan mashinani ham ochishga harakat qilamiz bolalar. Demak, bilmasam ketdik bolalar, ketdi. Mana birinchisidan boshlaymiz bolalar. Buni 12-siga kelganman bolalar. 12-siga kelganman. Boshladik mana. Nima deyapti? Разработка неверный bo'ldi, tushundim bolalar. Bola mana bu yoqqa turnir bor. O'shan kim bilan o'ynamoqchi bo'lsa, Telegram kanalimga yozinglar. Telegram kanalim описаниеda bo'ladi. O'zimni lechkamga yozsanglar bolalar. Birga turnirda o'ynab maza qilib dam olamiz bolalar. Voy balajon. Shunday burilishimizni ham bilamiz bolalar. Finish потом. Bos, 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 quyukcham bos. Yo'q, yo'q, xohlamagandim. Mayli, bir donasini olsak ham. Bir donasini ham yomon berdi bola. Bo'ldi, bundan chiqamiz bolalar. Avtomobil mana bundan kuchaytirib qo'yganman, qaranglar. 100% bo'lgan bo'lsa, Amorni kuchaytirayotgandik. Bitta Amor bilan o'ynab chiqamiz bolalar. Mana bunaqasiga ham o'ynay bo'ldi. Bunaqasiga ham qiziq. Amor ham bola normalniy boshuncha. Ну, biza bola топлива kerak emas. Kerak bo'lsa ham mana rubinimiz ko'p bizani bolalar. 40 ta rubin bor. Buni qanaqa olganimni bilasizlar. Mana shu yoqqa turgan. Birgina dollarchani olib oldim. 20 ta rubinga yana olsa bo'ladi. Hech ham ko'rib olsa bo'lar ekan. 3 tasini. Nimaga rubin sotib oldim bilmayman bolalar. $1. Shuncha harakat uchun ham bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin вообще. Qiyshayib. Нормально haydayapman bolalar. Ey, to'g'ri mashina. Mashinani to'g'ri. Bos, bos. Bos Amorcha. Ух ты, как раз Amor berdi bolalar. Kuchaytiraveramiz. Mayli, 2383 mana Amorchada kuchayapti bolalar. Лучший гонщик mana o'rnidan uryapsizlar. Birinchi o'rin Aldemdek Huyuk 1:49 minutga kelgan. Ikkinchi o'rin mana Jung, Amor, uchinchi o'rin Eun, to'rtinchi o'rin Suji, beshinchi o'rin i Jibin, oxirgi o'rin oltinchi ya'ni. Mayli bolalar, bosishni ko'ramiz. Mana Amor bilan bosishaylik bitta bolalar. Uchinchi o'rindan birinchi o'ringa ko'tarilib ketsin bolalar. Давай. Ketdik bolalar. Bosamiz, bosamiz. Mana tekushi rekordchani uraveramiz bolalar. Tepada turibdi tekushi rekord. Mana shuni uraveramiz bolalar. Tekushi rekordda harakat qilamiz. Bir 131 ga chiqar bola bu ham. Huyuk 133 yuradi. Ну, нормально buniki ham bola. Rider parking. Boricha harakat qilaman bola. Birinchi marta o'ynashimiz emas. Sizlar ham ko'p o'ynagansizlar, bilaman bola bu o'yinni. Drivingchani. Men buni birinchisini ham o'ynaganman, ikkinchisini ham o'ynayman. Qiziq o'yin. Qo'shiqcha qo'yilgan bola. Kelib qoldikmi o'sha bu yoqqa? Kelibmiz bola o'sha bu yoqqa. Ah, uzr. Ay, bundan chiqdik. Turnir, biram turnirda o'ynay olmaymiz bolalar, chunki bizda odam yo'q. Kimdir kirsa agar o'ynaymiz. Uх deb. Endi taksist bo'lamiz bolalar. Endi taksist bo'lamiz, qaranglar. Qaranglar taksida. Plata za taksini qaranglar, necha pul ishlaganman. 12 ta passajir olgan ekanman. 43 kilometr yurgan ekanman. Davay bo'lmasam yangi mashinchaga hali qilmadim bolalar, yung bilan qilib ko'ramiz bolalar. Lekin bolalar Nexia 3 ga ham o'xshaydi, ha, bolalar shu mashincha. Keyin bolalar chempionat ham bu, u ham qiziq. Chempionat ko'rasizlar. Lekin normal pul bermaydi chempionatda. Taksiga qayergacha borasan? Shuni bilib qo'yinglar bolalar. Chempionatda normal pul bermaydi. Past pul ham bermaydi. Uyqum shunday kelyapti. Soat 11 da olyapman bolalar videoni. Tomog'im ham bo'g'ilgan. Ko'p kun video chiqmay qo'ydi bolalar. Horrordan o'sha charchadim bolalar, men horror o'ynaverishdan. 2025 bo'ldi. Horrordan olmayman o'shaning uchun bolalar. To'g'ri, silindrini aktiv normalniy bo'lyapti, lekin bolalar o'zimni sog'lig'im kerak menga. Qo'rqib chiqaymi? Bir atda olish kerak. Endi bolalar qiziqar, horror porlardan ham qiziqarli videolar olaman. Xudo xohlasa yangi telefon olaman bolalar. Pul yig'ayman o'shanga. Keyin bolalar bunaqa normalniy o'yinchalar o'ynayveramiz. Uxti. Ostanovkacha qo'yaylik. 1000 dan oshiq pul beradi aytdim. Lekin past ekan вообще. 1340 вообще to'g'ri kelmaydi bolalar. Bunga xohlagancha ishlab bo'lmaydi bolalar. Bunga xohlagancha ishlab bo'lmaydi. O'zini kiyinish bormi bunga? Nechtadir passajirdan keyin. O'zini finishchasi bor. Nima, ko'p metrlik bermayapti bolalar. Qaranglar bolalar. Metrga qaranglar tepaga. Agar ko'proq metr bersa, bizga yaxshi. Pul keladi, normal pul keladi. Kam metr beryapti, 540 qancha beryapti. Pul emas, to'g'ri. Hech to'la pul emas. Bizga qarnayam ashula bola. Uy. Bunga mazza tarafi shuki bolalar, vaqt chegaralanmagan. Xohlaganingizcha mazza qilib yurasiz mashinchani. Xohlasangiz bir tezlikka yurasiz. Xohlasangiz 1000dan oshirasiz. 1000dan oshmaysiz, keyin chiqasiz. Shunaqa. Kelinchani tayyorlaymiz, hozir bolalar xursand qilamiz kelinchani. Нормально kelincha. Uzr bolalar, uzr. To'rtma ikki normal, normal bo'ldi, chiqamiz. Endi chempionatni necha minutdan beri qilyapman bolalar, shunga qarab 10 minutdan beri qilayotganim. Chempionatda ham kim bilan qilay bolalar? 14-o'rinni olganmiz bolalar. Oxiri 10 tur, oxiri 10 tur. Yangi mashincha bilan qilaylik, ha. Arzimaydi deb o'ylayman-da bolalar. Mana bilan qilamiz. Yutqizib qo'yaman deb o'ylayman, mayli ketdik bolalar. Lekin yutqizib qo'yishim rostdan yutqizib qo'yishim quyuq bilan qilishim kerak. Tezlik 133. Buniki 132 bilan necha edi bilmadim. Buniki lekin juda kam. Bu yoqda bolalar tez o'lib ketishim mumkin, chunki chempionatda sal chiqish olmayman chempionat bilan. Normal o'ynolmayman deganda bu bolalar chempionatda. Mana unaqa suji, puji, E10, B10 degan mashinchalarni bemalol solib qo'yishim mumkin. Lekin mana unaqa normal mashinchalar chiqadi hozir. O'shaning uchun aytdim-ku. Aytdim-ku bolalar, mayli qaytadan. Video sal qiyinroq bo'lsin. Endi bolalar legenda bilan o'ynaymiz. Tikko kim bu? Tikko, tikko deyman men endi. Tomoqcha bo'lgan. Endi shu videoni chiqarmasligimga bitta sabab shu bo'ladi bolalar. Lekin почти yarim video chiqarmadim. Nima bo'ldi? Aytdim endi videochalarni eng qiziq bo'lsa-da bo'ladi. Uzoqlashmaylar kanalchidan. Voy, bu yana bitta bosaman men. Endi bu bilan emas, endi Amor bilan bosaman bolalar. Ko'radi bular hali. Pushayman bular. Aytaman ular chempionatdan uncha chiqish olmayman. Og'aynim bilan bolalar kechadan oldingi kunmi bitta turnir o'ynab ko'rdik. Вообще qiziq ekanda bolalar. Agar qaysidir obunachim yozsa turnir o'ynaylik birga deb, birdaniga bolalar hayron qilaman. Da deyman bolalar, da. Bo'ldi deyman. O'ynayveramiz deyman. Tentakmisan? Qonun qoidalarni ham tiqib qo'yganmisan deyman. Prava bular sotib olgan bolalar. Qaranglar. Nima deysan, shunaqa yo'l berish kerak. Mana shunaqa yo'l berib o'ynaydi. Mana bu ham yo'l beradi bizga bolalar, qarang. Oh, zato 10 tur, zato bo'ldi video. Shu joyda yakunlanishi kerak ekan. Shu joyda yakunlanadi. Mayli, mana undan ham bitta solib chiqaylik. Qaysi o'ynaymiz? Sujida o'ynayman bolalar sizlar uchun. Keyin mayli bitta jibinga ham o'ynayveraman. Tormozsiz o'ynayman вообще. Tasavvur qilinglar. Shu maxirda jiyanim ham bo'laman. Shuni esdan chiqarmanglar. Qilmaydir. Давай, bo'ldi. Спокойно, спокойно, спокойно. Топлива berdim. Ну bu yaxshi. Ух ты, yukcham вообще kuchaytirmagan ko'rdi bu. Shu ух ты. Нормально. Нормально, нормально, нормально. 2386, 2388. Ух ты, что-то Huyuk bilan нормальный raqobatchi bo'lyapti. Jibincha. Ух ты, jibin вообще kelmaydi lekin bo'ldi. Nima jibinga o'ynayam kelmaydi ko'cha. Matiz yani. Jibinga. Наверное, ekan. Ух ты. Ух ты. Ух ты. Давай. Давай. Chiniqish kerak to'liga. UMG. Yana topliva berdi. Bizga foyda. UMG qani UMG. UMG degan mashinani kuchaytiraveramiz, kuchaytiraveramiz. Нормальный. Bu videoda ocholmadik lekin bola shu mashinada aniq keyingi videoda ochaman. Ha, Eon qolib ketdi, ko'rdi, Eon qolib ketdi. O'ynaymiz Eon ekan bolalar. Yoki Eon o'ynadimmi? Короче, farqi yo'q. Radar вообще yoqmaydi. Yetdik. Bos. Bos Eon bort yirtilganga bos. Нормальный mashina o'zi bu bola. 130 ga 123 ga chiqar ekan. Sharmanda qilaman bunaqa mashinalar. Bo'ldi bola, videoni shu joyda yakunlaymiz. И bilinadigan ko'ryapsiz, bu yaxshi bo'ldi. Videoni shu joyda yakunlayman bola, videoni shu joygacha ko'rganingiz uchun ham rahmat. Hammaga xayr.